inson ikki xil xato qilishi mumkin. Birinchisi faqat o'zigagina ziyon keltiradigan, ikkinchi xato bu o'zi va boshqalarga ham ziyon keltiradigan ijtimoiy xatolar bo'ladi. Oxirgi yillarda ba'zi bir haydovchilarni noinsofligini dastidan juda ham yaqin insonlarimizdan ayrildik. Kun yo'qki ularni eslamasak, kun yo'qki ularni haqiga duo qilmasak, ming harakat qilsak ham ularni endi qaytara olmaymiz. O'shaning uchun ushbu videoni ko'rib turgan barcha haydovchilarga avvalo o'zimga nasihat qilaman hamda ularga aytamanki, shoshilmaylik. Boradigan joyimizga 5 daqiqa keyin borsak hech narsa yo'qotmaymiz. Eng muhimi bir insonning hayotiga to'satdan nuqta qo'yib, butun umr vijdon azobida azoblanmaylik. Insondagi eng go'zal narsa bu husni xulqda, ya'ni boshqa odamlarga ham yaxshilik sog'inish. O'sha ko'chada siz katta tezlikda ketayotganingizda piyodalar yo'lakchasida o'tayotgan bir qiz o'zingizni singlingizdek ko'ring. Yoshi katta onaxon o'zingizni onangizdek ko'ring. Chunki u albatta kimnidir singlisi, kimnidir qizi yoki kimnidir onasi hisoblanadi. Atrofimizdagilarga sal muloyimroq bo'laylik. Chet davlatlarga ko'p xizmat safari bilan boramiz. Bir signal chalgan haydovchini ko'rmaysizda? Ayni o'sha joylarni o'rganishimiz kerak. Yonimizdagi ketayotgan insonni o'z do'stimizdek yaxshi ko'rib, hurmatni saqlaylik. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, xavfsizlik kamarini taqishni o'zi 100 ta avtohalokatni ichida 99% jonni saqlab qolar ekan. Kamarlarni taqib, xavfsizlik qoidalariga rioya qilib, yo'l qoidalarini hammasini rioyasini qilgan holda yashaylik. Insonga umr bir marta beriladi. Ana o'shaning uchun bu umrni qadriga yetishimiz kerak. Bu muqaddas narsa.